السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خامي لقي يوقم لي إفطار الكلام واسل لقي بدك راي لينجلي بلان تخوما خبري لبار إن شاء الله يقند عمر سفر جيول أولامس أينا سخي تريبل ملان برجال كتاب كم دا كم أينا أنا شو رمضان إيش دا رمضان آخر يوم كل جدا عمر سفرنا نيات قل جام بوسا Toshkentdan va Namangandan reyslar qatnayapti. Masalan, bugun deylik niyat qildinglar, bugun imkon topdinglar, ertaga bo'lsa ertaga uchib ketardim degan joylar bo'lsa ham, joyda sizlarga biletlarni ham, dokumentlarni ham hal qilib berishadi, chunki tashkilotchilar juda ham faol, juda ham zo'r ishlashyapti. Alhamdulillah, shunday ekan, biz ham aynan Sahi Travel'ni tanlaganimizga yana bir sabab ularni shunaqa jon kuyarliklari. Bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Narx masalasiga kelsak, juda ham yaxshi narxlarda, ancha boshqalarga nisbatan arzon va hamyonbop murojaat qiling.